بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله تعالى فضل عنايته بلان لطف مرحمته بلان رمضان شرفنا إن صواب كبراق يغب ألنا دقان oxirgi 10 kunligiga ham inshaalloh yetib keldik. Alloh taolo bu fazilatli oyda qilayotgan barcha ibodatlarimizni, kunduzlar tutayotgan ro'zalarimizni, tungi taroveh namozlarimizni, ibodatu duolarimizni dargohida husn mustajob aylasin. Payg'ambarimiz janob Rasul akram sallallohu alayhi vasallamning Ramazoni sharif haqida aytilgan ahodisi shariflarda bu oyda ming oydan afzal bir kecha bor ekanligi alohida ta'kidlanadi va bu kechada, ya'ni Qadr kechasida qilingan ibodatlar juda katta savoblarga ega ekanligi bot-bot takrorlanadi. Jumladan Payg'ambar alayhissalom marhamat qiladilar: "Man qoma laylatal qadri imanan va ihtisoban g'ufira lahu ma taqaddama min zambihi." Kim Ramazon oyida, Qadr kechasida iymon bilan savob umidida qoyim bo'lar ekan, ibodat qilar ekan, Alloh taolo uni o'tgan barcha gunohlarini kechiradi, mag'firat qiladi deb marhamat qilganlar. Boshqa hadislarda ham Ramazon oyida Laylatul Qadr kechasi bor ekanligi, bu kechada ibodat qilish Qadr kechasi bo'lmagan ming oydan ko'ra afzalroq ekanligi ta'kidlanadi. Qadr kechasi haqida Qur'oni Karimda alohida sura nozil bo'lib, bu suraning nomi Qadr surasi deb ataladi. Bismillahir Rohmanir Rohim. Inna anzalnahu fi laylatil qadr va ma adraka ma laylatul qadr. Laylatul qadri khayrun min alfi shahr. Tanazzalul malaikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Alloh taolo marhamat qiladi, ya'ni biz Qur'oni Karimni Qadr kechasida nozil qildik. Qadr kechasi nima ekanligini qayerdan bilasiz? Qadr kechasi bu ming oydan afzaldir. Bu kechada ruh, ya'ni Jabroil alayhissalom boshchiligidagi farishtalar, malaikalar yer yuziga tushadilar va bu kunda bir yillik bandalarning taqdiri tushiladi va farishtalar to tonggacha shu kechada ibodat qilayotgan, zikrda qoyim bo'lgan barchaga salom va salovatlar aytadi deb Alloh taolo marhamat qiladi. Jumladan tafsir kitoblarimizda marhamat qilinadi: Payg'ambar alayhissalomning o'zlari Bani Isroildan o'tgan bir kishini hayoti haqida sahobalarga gapirib berdilar. Unda Bani Isroildan bir kishi ming oy ibodat qilganligi, ming oy Alloh taoloni dinini himoyasida savutini yechmaganligi zikr qilindi. Ba'zi rivoyatlarda bu odamni ming yil umr ko'rganligi va mana shu ming yil umrini mana shu dinning himoyasi, ibodat bilan o'tkazganligi zikr qilinganda, bu narsa sahobalarga anchagina og'ir botdi. Chunki 60-70 yil umr ko'radigan ummati Muhammadiyya ming yillab ibodat qilgan, o'zidan avval o'tgan solihlarni hayotini ko'rib, o'zlarini amallarini, o'zlarini umrlarini nihoyatda kam sanab qoldilar. Ko'pchiligini ko'ngillari sindi va mana shu paytda Alloh taolo bu Qadr surasini nozil qildi. Demak, Qadr kechasida, Laylatul Qadr kechasida ibodat qilgan odam u kechasi bo'lmagan ming oydan ibodat qilgan bilan agar taqqoslasa, Laylatul Qadr kechasida ibodat qilganining savobi ulug'roq ekanligini, ko'proq ekanligini mana oyati karimada Alloh taoloning o'zi ta'kidlab turibdi. Qadr so'zini o'ziga ulamolarimiz bir qancha ma'nolar berganlar. Qadrning birinchi ma'nosi bu qadri baland, yuksak, manzilasi bor degan ma'noda kelar ekan. Bu vaqt arablarning o'zlarida li fulanin qadru indal amir degan gaplar bor ekan, ya'ni amirning huzurida falonchining
buyuk martaba manzilasi bor deb. Demak, bu kecha Alloh taoloning huzurida, Alloh taoloning nazarida nihoyatda qadr buyuk, qadr ulug' kecha bo'lganligidan mana shunday nomlangan deydi. Yana bir ulamolarimiz bu qadrning ma'nosi taqdir, ya'ni bandalarni taqdiri. Chunki bu kechada Alloh taolo bir yilda bandalarni hayotida nima bo'ladi, kim dunyoga keladi, kim qancha rizq topadi, kim nimaga erishadi, hammasini taqdirini shu kechada dunyo osmoniga olib tushiladi. Mana shu sababdan ham buni demak taqdir deb ham ataganlar. Yana bir ulamolarimiz esa, tafsir ulamolarimiz qadrdan maqsad ya'ni doyyaqo, ya'ni tor degan ma'noni ham aytgan ekanlar. Ya'ni bunda qadr kechasi shunchalik farishtalar ko'p tushadiki, hatto yer yuzida bir farishtaga ortib qoladigan joy, ya'ni bir farishta sig'may qoladigan darajada joyda o'zi qolmaydi. Ya'ni shu darajada farishtalar ko'p tushadiki, birorta ham farishtani joy ochiq qoladigan yerni o'zi qolmaydi. Jabroil alayhisolamni o'zlari esa Ka'batullohni ustiga tushib, ana u yerdan o'zini qanotlarini yopib, mag'rib mashriqni o'zini qanoti bilan o'rab oladi degan rivoyatlar keltiradi. Demak, mana shu uchala mazmunni hammasi ham Qur'oni Karimdagi, demak, Qadr surasini oyatidagi umumiy mazmunga uchala mazmun ham to'g'ri keladi. Ibn Abbos radhiyallohu anhu aytadilar, Qadr kechasida Qur'on Karim nozil bo'ldi oyatini tafsirida. Qur'on Karim Lavhul Mahfuzda edi. Qadr kechasida uni dunyo osmonidagi Baytul Izzaga Alloh taolo ko'chirdi. Naql qildi va 23 yil davomida u payg'ambarimiz janob Rasul Akram sallallohu alayhi vasallamga voqea hodisalarga qarab ketma-ket nozil bo'ldi deb marhamat qilganlar. Shunday ekan, bu kechalarni, bu qadriy kechalarni bizlar qadriga yetmoqligimiz, bu kechalarda ibodatni ko'paytirishimiz, zikrni ko'paytirishimiz, bir yilda bir marta 365 kunda bir marta keladigan bu katta imkoniyatdan to'liq foydalanishimiz kerak bo'ladi. Payg'ambarimiz janob Rasul Akram sallallohu alayhi vasallam Laylatul Qadr kechasiga ishtiyoqmand bo'lgan, uni topish ilinjida bo'lgan musulmonlarga, o'zi sahobalarga Laylatul Qadr kechasini Ramazon oyini har bir kechasidan qidirish kerakligini aytish bilan bir qatorda Ramazonning oxirgi 10 kunligida 10 kunlikning toq kunlardan izlash kerak ekanligini alohida ta'kidlaganlar. Ulamolarimiz aytadi, Ramazon oyida tarovihga qoyim bo'lgan har qanday odam inshaalloh albatta Laylatul Qadrga erishadi, Laylatul Qadrni topadi degan. Chunki Laylatul Qadrning miqdori kunning tuni kirishi bilan to fajr tongi otguncha deb belgilangan. Mana shu soatlarda ibodatni ko'paytirish, zikr va duoni ko'paytirish har bir mu'min musulmondan matlub talab qilingan ulug' ajr mukofotlarni qo'lga kiritadigan imkoniyatdir. Bu imkoniyatni albatta har bir mu'min musulmon to'g'ri anglab, to'g'ri qabul qilmoqligi lozim bo'ladi. Alloh taolo hammalarimizni qadriy kechalarga erishishni nasib aylasin. Bu Ramazonga ham, keyingi kelgusida keladigan Ramazonlarga ham Alloh taolo hammalarimizni sihat salomatlik, yorug' yuz, iymon e'tiqod bilan yetkazgan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi taolo va barakotuh.